g'alatisiz, o'zgacharoqsiz. Nuri xira, so'ng'in chiroqsiz. Ezgulikdan ancha yiroqsiz. Sizni sira tushuna olmayman. Arpangizga qo'l cho'zganim yo'q. Bog'ingizdan gul uzganim yo'q. Yoringizga ko'z suzganim yo'q. Sizni sira tushuna olmayman. Tosh otasiz, ko'zlab boshimni shodlanasiz, to'kib yoshimni zaharlaysiz, ichar oshimni. Sizni sira tushuna olmayman. Bulg'angandir balki qoningiz, tug'ila olmay yurgan oningiz. Jon koyitsam chiqar joningiz, sizni sira tushuna olmayman. Siz boshqayu, biz boshqa karvon. Qo'yavermang tomimga narvon. Ha kelsa ketdi bizga ham davron, sizni sira tushuna olmayman. Yo'lingizdan qolmang birodar, nodirga chang solmang birodar. Ko'nglingizga olmang birodar, sizni sira tushuna olmayman. Sizni sira tushuna olmayman.